Mana Qulupnay dunyosi obunachilarim, mana gerang gul so'raganlarga оптом narxda viloyatlarga bemalol yetkazib beriladi. Hamma rangidan bor, bir qo'l, вообще chiroylik, hech qanaqasiga muammoli joyi yo'q. Pulini kelishiladi. Kimga kerak bo'lsa, narxi 15 ming so'm bir donasi, yetkazib berish xizmati bor. Zo'r holati. Atirgullar ham bor hammasidan, hamma turidan. Hozir man sizlarga ko'rsataman. Atirgullarga olib boraman hozir. Mana. Mana atirgul so'raganlarga hamma цвет dan bor, oqidan, qizilidan, bular chiroyli bo'lib ochiladi, xudo xohlasa. Bularga ham 10 kun, 15 kun qoldi. Oqidan mana бордовый цвет da ko'rinayotgan bo'lsa, mana atirgullar. Manzil Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tuman. Qayqi yo'lda joylashgan. Bular Albion qulupnay ko'chatlar bo'ladi, sal qaroqsiz qolgan. Ha, bular sekin-sekin o'ziga kelib ketadi, xudo xohlasa. Baquvvat holati zo'r lekin. Sekin-sekin chiqarib kelyapti. Qulupnay ko'chat, atirgul, bu yerda hamma narsa bor. Gerang gul kerakmi? Mana gullardan kerakmi? Bu nomini bilmayman, to'g'risi esda yo'q. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Nomerlarim yozib qo'yilgan. Videoni ko'rayotganlar подписка, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Videoni ko'rganinglar uchun sizlarga kattakon rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha.